Assalomu alaykum, aka obunachilarimiz, hurmatli Marlon shahrida Agrotexnik do'konimizda yana bitta video olyapmiz, akalar. Bilasizlar, Oriol дробилка miz eng uzun va eng baquvvati bo'ladi. Ya'ni 1.70 lik, lentalarning o'zi 1 metrlik bo'ladi, akalar, ko'rishingiz mumkin. Pichoqlari ham ancha qalindan qilingan. Shu baquvvat дробилка mizga yanada kuchliroq motordan qo'yib qo'ydik, akalar, ya'ni 380 motor, mana hozir ko'rsatamiz. 380 motorni qo'ydik, akalar, mana bu yerda 380 yozuvi bor. 380 motorni qo'yib qo'ydik. Buni narxini hozir to'liq tushuntirib o'tib ketamiz va доставка lari ham bor albatta. Bundan oldin sizlar obuna kanalimizga bitta obuna bosasizlar, layk bosasizlar va kommentariyga omad so'zini yozasizlar va bonusli arzon скидка larga ega bo'lasizlar, akalar. Tanishtirishni boshladik. Unda birinchi o'rinda motorlari 380, 505 kilovat misli bo'ladi. Buni alyuminligi ham, 220 ligi ham bor. Uni narxi arzonroq. Biz hozirda 380 motorni qo'yib qo'ydik va narxi ancha arzonga tushirib qo'yganmiz, akalar. Birinchi o'rinda motor ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin. Motori 380 motor, akalar. Оборот i 3,5 mingdan oshiq оборот da bo'ladi, akalar. Lentalarning uzunligi 1 metrlik bo'ladi. Pichoqlarni ko'rishingiz mumkin. Печать li, oldida ham pichoqlar ancha ko'p qilib ishlangan, mana ko'rishingiz mumkin. Bu ham ancha maydalab beradi. Somon, poya, xashaklari shunga o'xshash mahsulotlar mayda qilib chiqarib beradi. 3 ta скорость ga ega, холостой, mayda yirik chiqarib beradigan скорость larga ega bo'ladi, akalar. Mana bu yerda o'zini yana tortib oladigan val qismlariga ega bo'ladi, akalar. Bu pichoqlari juda ham qalin bo'ladi. Bu uncha-munchaga sinib yoki o'tmaslashib qolmaydi, akalar. Narxi qancha ukam deydiganlar uchun, akalar, narxini скидка larga tushirib qo'yganmiz. Ya'ni 380 motor bilan narxi, akalar, 5 million 200 ming so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка tekin holatda bo'ladi, akalar. Ya'ni bu motor soni cheklangan, ya'ni cheklangan miqdorda bor, akalar. 220 motorli qancha ukam deydiganlar uchun 220 motorli, akalar, 4 million 800 mingga доставка lar tekin holatda qilib beramiz. Дробилка larning soni cheklanmagan, motorning soni cheklangan xolos, akalar. Motorning soni cheklangan xolos. Motori 505 kilovatlik 380 motordan bo'ladi. Kimga xuddi shunaqa дробилка lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon nomerlar 92 bilan 807 1 68 84 bo'ladi. Yana pastda qo'yib qoldirib ketaman, akalar. Telegram, WhatsApp bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Video yoqqan bo'lsa, bitta layk, подписка va obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar, akalar. 380 motorda 5 million 200 ming so'm, доставка lar tekin holatda O'zbekistonning barcha viloyatlariga, O'zbekiston bo'ylab доставка lar tekin holatda qilib beramiz, akalar. Jonlar sog' bo'lsin, tomosha uchun rahmat.